Davlatimiz rahbarining hududlarda kriminogen vaziyatni yaxshilash orqali aholining osuda hayotini ta'minlashga qaratilgan topshiriqlarning ijrosini Jizzax viloyatida ta'minlash bo'yicha viloyat ichki ishlar organlari, prokuratura, Milliy gvardiya hamda boshqa jami 20 ga yaqin korxona tashkilotlari mas'ullaridan iborat ishchi guruh shtabi tuzilgan. Ishchi guruhlar tomonidan belgilangan yo'l xaritasi asosida joylarda ish olib borilyapti. Viloyat prokuraturasi hamda viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshliqlari tungi vaqtda jamoat tartibini saqlashga jalb etilgan xodimlarning faoliyatini muntazam doimiy ravishda o'rganishmoqda. Ta'kidlash joiz, amalga oshirilayotgan ishlar natijasida huquqbuzarliklar va jinoyatlarning oldini olish bilan birga aholini qiynayotgan muammolar joyida bartaraf etilyapti. Xususan, tadbirlar natijasida ishsiz yurgan 270 ga yaqin fuqarolarning 215 nafari ish bilan ta'minlandi. Hamkor tashkilotlar tomonidan esa 100 dan ziyod notinch oilalarning 10 tasi yarashtirilgan va 35 ga yaqiniga murabbiy biriktirilgan. Aholi gavjum bo'lgan ko'chalar va jamoat joylari hamda xonadonlarga 30 dan ziyod kuzatuv kameralari o'rnatildi. Qizil toifadagi mahallalarni jinoyatdan xoli mahallaga aylantirish, ijtimoiy profilaktika tamoyili asosida ish olib borish hamda mahallalar beshligi faoliyati natijadorligini oshirishga qaratilgan tadbirlar davomida ishchi guruh tomonidan ishlab chiqarish, savdo va xizmat ko'rsatish ijtimoiy soha obyektlarida osoyishtalikni ta'minlash va jamoat tartibini saqlash masalalariga ham e'tibor qaratilyapti. Shuningdek, fuqarolar, ayniqsa yoshlar ishtirokidagi muloqotlarda firibgarlik, o'g'irlik, ayniqsa kiber jinoyatchilik va axborot texnologiyalari yordamida sodir etilayotgan qonunbuzarliklar tuzog'iga tushib qolmaslik bo'yicha tushuntirishlar ham olib borilyapti. Jinoyatlarni mahallabay jilovlash tungi vaqtlarda profilaktik ishlar mavjud kuch vositalaridan samarali foydalangan holda tashkil etish, bajarilgan ishlar va yo'l qo'yilgan kamchiliklarni muhokama etib, ularni tezkorlik bilan hal etish amaliyotining yo'lga qo'yilgani o'tkazilayotgan tadbirlar ta'sirchanligi va sifatini yanada oshirmoqda. Va albatta jinoyatchilik ham kamayishiga erishilmoqda.